Men o'qiyman va ishlayman. Shuning uchun ko'pincha ko'chada ovqatlanishga to'g'ri keladi. Turli oshxona va kafelarda sotilayotgan taomlarning halol yoki yo'qligini qanday bilishim mumkin? Albatta, mu'min musulmon odam o'zi tanovvul qiladigan ozuqaning halol pok bo'lishiga e'tibor berishi, buning uchun harakat qilishi matlubdir, farzdir, vojibdir. Bu eng katta islomiy xususiyatlardan biri bo'ladi. Chunki halol emas narsalar, harom narsalar kishining sog'lig'iga, tabiatiga va ko'pgina narsalarga katta zarar yetkazadigan narsadir. Shuning uchun har bir inson taomni, ozuqani tanovvul qilishdan oldin u halolmi, ya'ni foydalimi yoki harommi, ya'ni zararlimi ekanligini aniqlab olishi kerak. Savol bergan tinglovchimizni demak holatlarida ko'chadagi turli oshxonalar, kafelarda ovqatlanishga to'g'ri keladigan bo'lsa, albatta o'sha yerdagi taom tayyorlovchi shaxslardan, ana shu maskanlarning mas'ul kishilaridan taomni qandoq tayyorlanishi, nimadan tayyorlanishi halolmi yoki halol emasligini so'rashi kerak. Shuningdek, bunaqa umumiy ovqatlanish maskanlaridan tashqarida ham taomni qay holda ekanligida ma'lumot bo'lmasa, ilm bo'lmasa, albatta o'sha yerdagi bu narsani haqiqatini biladigan kishilardan so'rab surishtirib, faqat halol narsani tanovvul qilishga o'tish kerak. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizni, jumladan ushbu savolning sohibi bo'lgan aziz tinglovchimizni ham doim halol pok yurishga va halol pok narsadan ozuqalanishga nasib etgan bo'lsin. Alloh subhanahu va taolo mana shu demak aytib o'tilgan gaplarni, javoblarni to'g'riligini ta'minlagan bo'lsin va hammamizni ana shu narsalarga amal qilib borishimizni nasib etgan bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.